Assalomu alaykum azizlar, qadrli obunachilar. Labo sotilyapti azizlar. Labo oladigan labosa marhamat, tez va arzon, qulay. 2022-yil ishlab chiqargan labochamiz sotilyapti. Xo'sh, radnoy nimalari? Furgon labocha bo'ladi. Hozir orqa taraflardan ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Xo'sh, oladigan labosa marhamat. Probek 27 mingta yurgan. 2022 salonlarni ko'rayotamiz, aziz do'stlar, salonlar yangini olib nima qilmagan o'zimni tanishlarimni labochasi. Xo'sh, nimalarga gap yo'q. Oladiganlar bo'lsa telefon qo'yaverasiz, telefon nomini ham qoldiramiz. O'z sostenalari gazi ham yaxshidan qo'yilgan, hozir orqa taraflardan bir ko'rsatasiz, furgon labochalardan. Xo'sh, telefon nomerlarini qoldirib o'taman. Pastki qismga bo'ladi. Shikarlari panera qilingan, yaxshi jihozlangan do'stlar. Bitta oilani gullatadigan labochalar. Xo'sh, egalari begona emas, tanish, o'zimga tanish. O'zimni jiyanim labochalari. Yana orqa taraflar. Balon hammasi yangi. Gazlar ham, benzin hammasi bor. Kiril taglari yaxshi. Kulish nimalarigacha hammasi qo'yilgan do'stlar. Bemalol telefon qilasan. Narxiga kelsak, narxini ekranda telefon qo'yilgan. Aziz do'stlar, narxiga kelsak, narxi 10500 dollar bo'ladi. Realni oladiganlar bo'lsa telefon qilasizlar. Telefon nomerlar ana shu telefon nomerlarga chiqarasizlar. 97lik 861 66 69 raqamiga. Adres Buxoro viloyati Jondor tumanida, aziz do'stlar. Jondor tumanida. Oladiganlar bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sostenasi yaxshi, 2022. Balonchalar yangi, kalpakchalar qo'yilgan. Ichki qismida ham mana o'tirganlaringizni yaxshi. Realni oladiganlar telefon qilasizlar o'sha raqamlarga. Pastga ham qoldirib o'tiraman raqamlarni. Begona emas, labon egasi o'zim tanishim bo'ladi. Hech qanaqa gap so'z yo'q. Dokumentlarini otiga qilib taxlab qulingizga o'tkazib beradi. Mana turishlar bo'lsin. Hammaga rahmat azizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.